Hola İspanyola. Demek dostlar, Uzchess kanalida siz hozirgina O'zbekistonlik shaxmatchilarning Elbrigat Openda 3-chi turida boshlanishidan oldingi holatni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Musobaqa shu darajadagi atmosferasi o'zini shart-sharoitlari bilan ajralib turibdiki, deylik biz turib turgan mehmonxonadan oynani ochganingizdan ko'zingiz dengizga tushadi. Bizning yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlab kuzatib borishni tavsiya etaman. Uzchess kanaliga obuna bo'lish va like bosish esdan chiqmasin. Hozircha esa sog' bo'lasizlar. Karta olishimiz kerak ekan. Saydalib aka Burxonni vaqtni yutqizmaslik masalasi. Bugun start ko'rdik ekan boy. Keyin 8-chi yozib qo'ying, Bobur Sattarovni bugun yutqizmaslik kerak. 8 Bobur Sattar. Nima qilib bo'lsa ham nima qilish kerak? Nima qilib bo'lsa ham yutish kerak. Xo'sh, o'rtoqlar, 3-chi tur bahslari Elbrigat Openda o'z nihoyasiga yetdi. Sensatsion natijalardan biri Omonov Asror va xalqaro grossmeyster, to'g'rimi? Xalqaro sport ustasi. Qanchalik og'ir kechdi o'yin? Ancha og'ir kechdi. Necha soat o'ynadinglar? 5 soat. 5 soat. 5 soat o'ynadik. Natija qoniqarli. Ya'ni yutildi. 3-ta turdan 2.5 ochko o'rtoqlar. Xudo xolasa grossmeysterlik normasini bajaramizmi? Xudo xolasa bajaramiz. Yaqin turibmiz-a. Juda yaxshi. B guruhida ham ajoyib shaxmatchi do'stimiz bor. Kamina Kamtaram. Da. Qalay bo'ldi bugun? Zo'r. Tez chiqdim, yutdim. Chotki. Gap bo'lishi mumkin emas. Kechagi lavzimda turdim. Demak, biz o'sha kayfiyatidan bilishimiz mumkin, har kunlik videoni qayta-qayta qo'yishimiz mumkin. Chiqadi. Ha, bo'ldi, garantiya yutdim. 100%, to'g'rimi? O'sha. Bo'ldi. Ertangi kunga ham xuddi shu narsani qo'yamiz. Maladets, davom etish kerak. Va yana bir o'zbekistonlik yosh umidli xonanda deya olmayman endi. Juda ham kuchli shaxmatchilarimizdan Bekmurod Humoyun A guruhda ikkinchi g'alaba. İkinci galiba. Demek bugün kimge karşı bu oldu oyun? Stoylik, opaya karşı oynadım. Aa, ikalamız demek kız bolla bu oyun yapıştı. Ne? Juda yaxshi, juda yaxshi. U ham adashmasam osonlikcha javob bergani yo'q. Yo'q, birinchi ikkita bahsda 2400 bilan durang o'ynagan ekan. Juda krepkiy o'yinchi. Ha, mustahkam yutqizish uncha-munchaga xushlamaydi degan. Lekin men vaziyatni ushlab turdim, oxirigacha kutdim, aprijeni oxirigacha ushladim. Vaqtgan bo'lgandan keyin sekin atakaga yo'l oldim. Ajoyib, ajoyib. Nima deymiz endi? Bu yog'iga ham xuddi shunday davom etish kerak. Omad va zafarlar tilaymiz va yana bir A guruhda o'zini birinchi bor Ispaniyada o'sha ajoyib turnirlardan boshlagan natijalari bilan Abduhakim Akbarali. Bugun qalay bo'ldi Akbarali? Yaxshi, zo'r. Qoniqarli natija. Qoniqarli natija. Demak, uydagilar bemalol tabriklashi mumkin. Bugun ajoyib g'alaba. Raqibning reytingi 2273 edi. 2273 ajoyib natija. Sizningchi? 2116. Ya'ni qariyb 150 reyting baland bo'lgan shaxmatchiga qarshi dona surdilar. Xudo xolasa eng kamida 100 reyting qo'shib ketishingizni tilayman. Yaxshi niyat qildimmi yo'qmi? Ha, yaxshi. Yaxshi? Ha. Mana des, kamtarlik juda ham yaxshi. Mr. Javier Perez Lorca, this gift is a brand of Uzchess project on behalf of Alisher Sadullayev, director of the Youth Affairs Agency, Chess Federation Uzbekistan. Oh, thank you. Üçte peşke, üçte peşke koyun koyun kaldı. Ağlasın, üçte kursdu. Çok teyin kursdu. Bugün ben Fransız International Master bilan oynadım. Ve oyunumuz ilk kodda durrangi bilan yakınlandı. Oxirda en şipildi. Üçteden peşke ve otta, bitteden ot kaldı. Oxirda üç trehkratni pavtoreni bulup neçe buldu? Bugün partiya ortaça buldu.
Çünkü debütten yaxşı şamadım Saperniğim maqta oq rangi dedim. Keyin o'sha paysa teng bo'lib qoldi va Saperniğim biroz ichiga o'ynadi. O'shaning uchun o'yin durang bilan yakun oldi. Bugun men polshalik Saperniğim bilan o'ynadim. Debütni podgotovkaga tushira olmadim, afsuski ertalab tayyorlangan narsamga. U menga qarshi narsa tayyorlagan ekan, shunga tushib qoldim. Debütdan 5 peshka chiqib, lekin u oxirida 5 peshka bilan afsuski nechaga yotib oldi. Keyin trixkratnaya povtoreniya bo'ldi va necha bo'ldi. Bugun 3-chi tur o'z nihoyasiga yetdi. Bugun O'zbekiston shaxmatchi Botiraliyev Abdumanish bilan dona surgandim, qoralaydi. O'yinimiz juda ham qiyin bo'ldi. 11 ta xotda durang bo'ldi, trixkratni povtoreniya va kecha aytib o'tganimdek, eng tez tugash bo'yicha kecha dubl bo'ldi, bugun hat-trick qila oldim. Ertaga xudo xolasa poker qilamiz. Aytsa hammaga omad tilab qolasizlar. Bugun polshalik yoshi ulug' shaxmatchi bilan o'ynadim. O'yin debyutdan mitilshpilgacha juda ham teng ketdi, teng vaziyat bo'ldi. Yoshlarning ulug'ligini hisobga olib, men orada aldab ketmoqchi bo'ldim, lekin ana shaxmatchilardan emas ekan. Oxirida menda fil, ularda ot qoldi va nechaga rozi bo'ldik. Raqibim xitoylik Gu Xiaobing opa edi. Men qora donlarda o'ynadim. Debyutdan sal oqlar ustunlik oldi, lekin keyin vaziyatni to'g'rilab, 15-chi xod ustunga 8 xodi eng yaxshi xod bo'ldi deb o'ylayman. Keyin raqibimni sekin-asta aldadim. Raqibimda oxirida 1 minutla qoldi, menda 40 minutim qoldi. O'shaning uchun oson yutdim. Raqibim bunaqa konkret muammo qo'ymadi, chunki maksimal durangga o'ynadi, yutib o'ynamadi. Maqsadi ham yo'q ekan intilishga ham kimdir yutishga shuncha spokoyniy turdim qolman. Сегодня я играла с представителем Польши. До игры я готовилась. Позиция была равная, и я согласилась на ничью. Бүгінгі рақыбым грециялық гроссмейстер еді, 2502 еді рейтинге. 4-ші ход уже маны сал подготовкаға түсмей қалды. Филші 5. Мен ойлағандым, что барып уже где-то, ну, от F3 жүріп, кейін фарзын бұл үшісі де еді, ет орып қорышы мүмкін. Чүнкі шынақ ойнағанда олдын. А Филші 5, халі бір мәтті ем, даже онлайн партиясында ем ойнамағанды. Вот. Филші 5-тан кейін что-то, ну, файлдар білардым, да, но лекен барып өзінің позициясыға түсіп қалды, ва гроссмейстер болғаны үшін анша тәжірибелі, ва стратегический таманда мені бүтті. Ну, молодец, яхшы ойнады. Вот. Мен яна ақырды от F6 орныңға от C5 ойнағанымды. Ну, нечеге шанслар жүдем көбірі оларды. Вот, Худа қаласа, уже ертеге ұйтамын. Bugun 3-chi turda meksikalik raqibim bilan o'ynadim. U yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham yaxshi shaxmat o'ynadi. O'yin debyutdan endshpilgacha juda ham teng bo'ldi va lekin oxirida uni menda vaqtdan ustunlik bor edi va u setnotda endshpilda xato qilib qo'ydi va shuni hisobiga xatosidan foydalanib g'alabaga erishdim. Bugun men vengriyalik grossmeyster Kozak Adam bilan o'ynadim. Uni debyutdan tutishga harakat qildim, ammo men kutgan, tayyorlagan narsa u bilgan ekan va biroz ustunlik bilan debyutdan chiqib va shu ustunlikda g'alabagacha olib bordi. O'yinning asosiy pallasi setnotlarda har bo'ldi va oxirgi zivokda men shu sababli mag'lubiyatga olib keldim. Сегодня я играла с рейтингом 1900 из Польши. Я к нему всё утро готовилась. Посмотрела 10 партий, изучила его слабые, сильные стороны. Поняла, что он не любит тактику, и поэтому я старалась вогнать его также в цейтнот, что я и сделала. И в середине игры он сделал позиционную ошибку, этим я воспользовалась, и дальше в цейтноте он просто зевнул и проиграл мне. Также я желаю всем нашим, чтобы они все выиграли и, дай бог, все заняли хорошие места. Испаниялик 2461 рейтингде Гарсия Рамос Даниэль билан ойнадым. Ойын жуда кызгын өттү. Ва 5-чи ходда мен унга таныш болмаган ходду кылдым. Ва у жуда көп ойланып калды ва сетнотка түштү ва 25-чи ходда ракибим хато кылды ва ракибимдин хатосунан файдаланып юттум. Бүгүн өз достум, хамёртум Бахроллаев Бахромга каршы Şa qiziqarli o'yin bo'ldi. Men unda g'alaba qozondim. Endi ertangi raqibim asli rossiyalik bo'lgan, hozirda Ispaniya
fuqaroligini olgan. Yufa Danielga qarshi 2600 reytingli grossmeister bilan tushganman. O'ylaymanki, men uchun bugungi va ertangi 3-4 tur juda muhim bo'ladi. O'zimga qo'ygan maqsadlarim bor. O'shalarga yetishga ishonaman. Hammaga omad. Bugun fransiyalik Colas Robin degan shaxmatchi bilan o'ynadim. 2011 yil ekan, juda energichniy va sho'x bola ekan. Debyutda podgotovkasiga tushdim va juda ham yomon oldim, lekin o'yinning o'rtasida yana tenglashtirib necha vaziyatga ketayotgandi, lekin oxirida bitta xatom uchun yutqizib qo'ydim. Menga qanaqadir neprijatniy sopernik bo'ldi, chunki nimaga desa, xot qilgandan keyin faqat qo'li bilan ko'zini yopib, hech qachon men uni ko'ziga qara olmadim va u naborot u menga qarab o'ynadi va bu qandaydir menga noqulaylik tug'dirdi. Lekin shunga qaramay yaxshi o'ynadim deb o'ylayman va keyingi o'yinlarda g'alaba qozonish niyatim bor. Hammaga omad. Bugungi o'yin juda ham keskin bo'ldi, juda ham charchadim. Vengriyalik Fide Masterga qarshi dona surdim. Oq donalarda bo'lganim uchun debyutdan keyin ozgina ustunlikni qo'lga kiritdim va oxirida 4-chi soatlarda raqibim xatoga yo'l qo'ydi va shundan foydalanib partiyada yutishga muvaffaq bo'ldim. Polshalik Volanski Mitchell ismli 1924 reytingli raqibim bilan dona surdim. Debyut juda ham qiziq boshlandi. Bitta figura bilan 4-5 marta yurish qilishiga qaramasdan yaxshigina ustunlik oldi. Men esa bu vaqtda piyodalarimni oldinga surib, ancha yaxshi pozitsiya olib, o'yinning oxirida vaqt kamligi tufayli xato qilganimdan foydalanib, g'alabaga erishdim. Raqibim o'yinning boshida menga O'zbekiston delegatsiyasi haqida aytdi. O'zbekistonlik shaxmatchilar o'z reytinglariga nisbatan ancha kuchli o'ynar ekan va umid qilamanki, siz bunday emassiz deb tilak bildirdi. Men o'ylaymanki, ancha yaxshi o'yin olib bordim deb. Ertaga ham bitta o'zbekistonlik raqib bilan tushganman. Harakat qilamiz yaxshi natijalarga erishishga. Bugun bitta veterinar bilan o'ynadim. Boshqa har xil debyutlar tayinlandim, lekin D4ga B5 o'ynadi. Bunga ham tayinlandim, lekin turnirni zalga kirganimda hamma narsa esimdan chiqib ketdi. Oxirida Ladeyni yengib bildi, ikkita piyodasiz g'alaba qozondim. Я не знаю, нима деши. Ha, D5-ga tayinlandim. Zalga kirganda hamma narsa D4 B5. 3-chi turda men afsuski mag'lubiyatga uchradim, lekin qolgan turlarda g'alaba qozonishga harakat qilaman. Bugungi xatoim men Mittenspielda raqibni kontrigrasini o'tkazib yubordim. Variantlar hisoblaganimda kontrigra ya qarshi variant o'xshamadi, lekin qolgan turlarda harakat yutishga harakat qilaman va hammaga omad. Nima deymiz endi o'rtoqlar? 3-chi tur bahslari o'z nihoyasiga yetib qoldi. Bizni kuzatishda davom eting. Uchchas kanalida biz hali yana juda ham chiroyli kontentlar sizlarga yaratib beramiz.